Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Big Buxoro kanali obunachilari, sizlar bilan Big Buxoro kanali admini men O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videologimiz bo'ladi. Buxoro avtomobil bozoridan Lacetti Gentra narxlari bo'ladi hamda sotilgan mashinalar narxlari bo'ladi bugunga. Videolarimiz yoqsa like bosa sizlar, mehnatimizni qadrlash uchun notifikatsiya tugmasini bosishni unutmaysizlar. Hafta kuniga yakshanba, kun sanasi 9-may 2021-yil. Hammalaringizni ro'za-i Ramazon oyini oxirgi kunlari bilan tabriklayman. Tutayotgan ro'zalarimiz Alloh dargohida qabul bo'lsin. Musofir yurtlardan yurib ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, hammalaringizni oltin boshlaringiz omon bo'lsin. Ota-ona, oila bag'riga sog'-salomat kelishlik nasib bir o'zi aylasin deb videorolikimizni boshladik. Aziz obunachilar, mana sizlarga Buxoro avtomobil bozoridan ilk Lacetti avtomashinasini ko'rsatib boshlaymiz. Oq rangdagi Lacetti avtomashinamiz. Mana. Aka, bu nomeri generalni beriladimi? Beriladi. Nomeri generalni beriladi. Oq rangdagi mana. Yomg'ir kelgan, Buxoroga shu kechqurun. Mana, motorxonalarni ko'rsatib o'tsak sizlarga, aziz obunachilar, obyektlari bo'lgan 4-chi pokolena propan ekan. Kondisioner bu motorxonalar ishlab turibdi, motori bor. Paysesi necha aka buni? 2. Paysesi chisti 2. Saka diskala balonlar yangi ekan. Shunga bo'lmagan. Eshiklar knopka, muzikani pasaltirsak. Chiqol kiygizilmagan, elmon tashlanmagan, rezina tashlab qo'yilgan mana. Avtomashinamiz ichki salonlarini ko'rsatib o'tsak. Orqa ochib, ha? Avtomashinamiz 775 nomerda generalni beriladi dedilar akamiz. Propan gaz baloni, avtomashinani mana zapaskasi tushgan, lekin ajoyib holatda. Damkrat, balon kulishlar mana. Orqa bagaj holatlari ham ajoyib. Mana sizlarga to'liq ko'rinishini bu ko'rsatib o'tsam. Aga, kraskalar qanday buni? Polni to'g'ri, ha? Probegi qancha dediz? Probegi 1 kuruk chisti dedilar. Xo'sh. Pulni necha pul deymiz buni aka? 7800 kelishtiramizmi? Ha, 7400 laga 7300 laga kelishtiramiz, ha? Ha, telefon nomeringizni ayting. 91lik. 920. 920. 5. Yili nechi buni aka? 2012 yılda ishlab chiqarilgan. Kimga ma'qul bo'lsa, mana shu oq rangdagi Lacetti avtomashinamiz bemalol mana shu telefon nomerlarga telefon qilib sotib olishlaringiz mumkin. Nomer yana qaytarib o'ting. 91 920 5225. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, mana svej holatdagi Lacetti avtomashinasi. Mana aziz obunachilar, Gentra so'ragan yurtdoshlarimiz diqqatiga JK rangdagi Gentra avtomashinamiz ko'rsatib o'tamiz. Mana o'tgan hafta savdo bo'lib sotilmay chiqqan mashinalar qaytib kelyapti. Kondisioner bor ekan. Kondisioner bor avtomashina, motor holatlari ham zo'r ekan. Rullar gidravlika, obyektlari bor ekan. Bu avtomashina benzinda ekan, aka. Benzinda avtomashinamiz, motor holatlari zo'r. Saka diskalar o'zining radnoy saka diskasi, balonlari ham zo'r ekan. Shunga qilganmiz aka? Shunga bo'lmagan, ha? Eshiklar knopka, chiqol kiygizilmagan, mana nilolim tashlanmagan. Korobka avtomat. Sizda ham ular? Chiqasin? Bir jo'ram bor. Qay? Mana luklari bor. Sani bir ko'ray deydi-da. Aha, mana gapiring aka. Barchasiga salom. Yurtdoshlarga ham salom deng. Yurtdoshlarga ham salom. Musofirga yurtga yurgan yurtdoshlarimiz. Ha, aka, buni orqasini nimasini bosib yuboring, qami knopkasini bir. Hozir. Mana orqa kinolarni hozir beraman, oyoq osti suvligi uchun mana bu yon tomon. Oho, aka, вообще yangi ku-bu. Ha, zapaskalar tushmagan, damkrat, balon kulishlar, bagaj xonalari ham zo'r ekan. Nomer, firma nomer ekan, qanday? Problema. Ha, ha. Ahvolim, nima qilamiz, ha? Demak, shu yondan bir ko'rsataman bir yurtdoshlarimizga. Kobultan bor. Ha, hozir.
Ha, aka buni. Ha? Gentran olasizmi bu? Yo'q, kobaltdan ham olamiz aka, navbat bilan. Xo'sh, aka buni yili nechchi? Ha? Yili nechchi buni? Gentranmi? Ha. 19. Yurgan nechta dedingiz? 27 000. Xo'sh, pulni nech pul deymiz buni aka? 12800 deymiz, kelishamiz. 12800 deymiz, kelishamiz. Arzon qilamizmi aka? Ha, biladi, arzon. Ha, bugun 9-may ku. 9-may. Skitkasi bordir. Ha. Yana yo'liga qilib kelamiz. Yo'liga qarab. Ha. Pul bilan kelishsa agar Viku variant kvartiralar qanday aka? Yo'q, naqd. Naqdga iloji bo'lsa. Telefon nomeringiz ayting ha. Telefon nomer 97. 97 281 281 1122. 1122. Mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar kimga ma'qul bo'lsa, mana Gentra avtomashinamiz. Jekik rangdagi. Aziz obunachilar, mana sizlarga oq Lacetti'dan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rangdagi Lacetti avtomashina. Pozitsiyasi 1 mi? 1. Pozitsiyasi 1. Birinchi pozitsiya. Motor xonalari bilan tanishamiz. Konditsioner bor, 3-chi pakalini metan, signalizatsiyasi bor, ABS-lari bor avtomashinamizda. Mana motor xonalari. Pozitsiyasi 1, 2 qilingan. Rostumanglar qo'yib. O'zining Euro diskasi, balonlar yangi ekan, ha, rezinalari. Rezinalari ajoyib ekan. Eshiklarimiz knopka, chixol kiygizilgan, to'rlik ninolim tashlangan, mana. Avtomashinaning ichki salonlari. Qo'ching aka. Sizlarga bir to'liq ko'rinishini ko'rsatib o'tsam, avtomashina ajoyib holatda. Metan gaz balon zapas kamiz tushmagan ekan pashti. Dakrat balon qulishlari bor. Kraskas qayerlarga bor aka? Zang olingan tamommi? Ha, yurgan nechta? 137. Yurgan 137 000. Yili chi? Yili 2000. Pulni nech pul deymiz? 7000. 7000 kelishtiriladi. 6400 da kelishtiramizmi? Ha? Nimaydi? Ha, bozor ko'ring. Telefon nomeringiz ayting. 91 974 70 60. Mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar kimga ma'qul bo'lsa, oq rangli Lacetti avtomashinasi. Mana aziz obunachilar, mana sizlarga metallik svetdagi Gentradan ko'rsatib o'tamiz. Metallik Gentra so'ragan yurtdoshlarimiz diqqatiga, konditsioner bor ekan, ABS-lari bor, metan 3-chi pakalini bor ekan. Motor xonalari ham juda ajoyib mana. Ha, chisti 2-chi pozitsiya. Ha, sakalar, saka ham qo'yibsiz bunga. Saka diskachalar ham zo'r. Diska ham qo'yib beramizmi, если что? O'zining diskasidan qo'yib beraveramizmi? Eshiklar knopka, chixol kiygizilmagan, nilon tashlangan. Mana avtomashinamizni ko'rinishlari. Ha, o'z so'raymiz, Viku variantni. Mana azobunachilar, metallik svetdagi Gentramizni ko'rinishi. Metan gaz balon, zapaskalar tushgan ekan, yurgan ekan, damkratlari bor mana. Avtomashinamizni to'liq ko'rinishi. Aka, bu kraskalar qayerga bu? Ha, top toza, ha? Xo'sh, yurgan nech pul ekan buni? Yurgan nechi kilometr? 87 000 ta kraskasi toza. Yili nechi? 15. Yili 15. 2-chi pozitsiya. Aha. Pulni nech pul deymiz? 9000 kelishamiz. 8400, 8500 la. Aha, Viku variant barter hammasi bormi? Bor, kelishing. Ha, telefon nomer ayting. 93. 93lik. 626. 10. 47. 47. Mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar kimga ma'qul bo'lsa, metallik svetdagi Gentra avtomashinamiz. Mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Lacetti'dan ko'rsatib o'tamiz. 1.8 motorda konditsionerlari bor avtomashinamizda, ABS-lari bor. Dekor akkumulyatorlarda 3-chi pakalini metan. Pozitsiyasi 1 mi, 2 mi aka?
pozitsiyasi 1. Saka diski 2-nik qo'yilgan. Balonlar ham yomon emas ekan. 50-60% dan. Ikki salonlar mana kinopka chixollar bor, ninolim bor avtomashinaga mana. Mana avtomashinamiz ko'rinishadi, zobunachilar. Hozi orqa yuk xonalarini ko'rib o'tamiz, metan gaz balonlarimiz. Mana zapaska tushgan, lekin kam tushgan, 1 marta yoki 2 marta tushgan tishlari rezlari juda zo'r. Mana. Avtomashina. Aka, bu kraskalar qayerda bu? Aha, kalengalar zang olingan-a? Ha, boshqa udar ma yo'q. Almashgan, nima bo'lgan joylari yo'q. Yurgan nechta? 131. Yurgan 131000 ta yilichi? 2013 yil. Puli nech pul deyapsiz endi? 7.5 kam bo. 7200 lar kelishtiramiz maka? Ha, naqd desa kelishtiramiz deyaptilar. Vicky variant barterlar qanday? Barter bo'lish mumkin ekan Daivoga. Telefon nomer zaten aka? 97'lik 280 20-80 mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Lacetti avtomashinasi 1.8 motorda. Mana aziz obunachilar, mokra asfalt svetdagi Lacetti Gentra so'ragan yurtdoshlarimiz diqqatiga. Mokra asfalt svetdagi Gentra avtomashinamiz, motor xonalari mana chang bosgan ekan, ekonomayzer bor, 3-chi pokoleniya metan. Rullar gidravlik, Delco akkumulyatorlar da bor avtomashinamiz. Abisam yo'q ekan. Avtomashina Euro pozitsiyami nima manimcha. Diskalari o'ziniki Euro. Rezinalar holati ham yomon emas. Bu Euro necha aka? 1. Euro 1. Eshiklar kinopka chiqol yo'q, nilolim yo'q buni. Kelay zo'ring. Kraskalar qanday? Kraska mana shu ikkita eshikka bor ekan shopir tomonda. Mana avtomashinamiz uzoqdan ko'rinishini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Metan gaz balon. Zapaskalar tushmagan ekan. Damkrat balon klishlari bor. Bagaj xonalari ham yomon emas. Mana avtomashinaning to'liq ko'rinishi. O'z egalaridan ma'lumotini olamiz. Oyna tushirasizmi aka? Eshik bo'lchasizmi? Qo'yish mana yili 15 dediz. Kraska shu ikkita shopir taraf eshik dediz. Yurgan nechta? 156. Yurgani 156000 ta. Puli nech pul deyapsiz? 8000. Pulini 8000 deyapsiz, kelishtirasiz. 7400, 7500 lar kelishtirasizmi? Vicky variant barterlari qanday? Naqdga. Telefon nomer ayting. 90. 90lik. 413. 23-32. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa avtomashinamiz. Mokra asfalt svetdagi Gentra avtomashinasi. Telefon qilasizlar mana shu telefon nomerlarga. Mana azizlar, qora rangdagi Lacetti so'ragan yurtdoshlarimiz diqqatiga, qora rangdagi Lacetti avtomashinamiz mana. Metallari bor ekan, 4-chi pokoleniya konditsionerlari bor avtomashinamiz, ABS-lari bor, signalizatsiya, Delco akkumulyatorda, motor xonalari ham yomon emas. Pozitsiyasi 2. Ezin radnoy diskalari, rezinalar holati ham o'rtacha. Shunga bo'lmagan avtomashina, mana eshiklar kinopka chixol yaxshidan kigizilgan ekan. Ninolim bor ekan, rezinalar tashlab qo'yilgan. Mana. Pozitsiyasi 2 aka. Ikkinchi pozitsiyada avtomashinamiz. Mana sizlarga bir to'liq ko'rinishini ko'rsatib o'tamiz. Qora rangdagi Lacetti izlab yurgan yurtdoshlarimiz diqqatiga, mana zadni vid kameralari bor. Mana metan gaz balonlari. Zapaskalari tushmagan ekan. Bagaj xonalari ham yomon emas, damkrat, balon ključ. Mana. Mana. Ko'rinishini ko'rsatib o'tdik deb o'ylayman.
Aka yili neçi bunu? 2010 Oktyabr dediniz. 148 bin de. Kraskası hayırları gibi bu. Kraskası yok. Kraskası yok ha? Yok. Zanglama kadar Zanglama kadar kirilçesi. Sağ olsa sildi. İki tane kirilçesi. İki tane kirilçesi. Zanglama kadar. Zanglama kadar. Neç bildi olsun bunu haka? 7200 haka buluş. 7200. Okra? Ha, okra. Ha. Viku varyan barterler kanay? Yok, fakat nakt kanay. Telefon numarası zaten. 90'lık. 747. 717 15 05 ha? 05 15. Mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar kimga ma'qul bo'lsa. Qora rangdagi Lacetti avtomashinasi mana. Mana izoblashlar sizlarga. Shampas svetdagi Lacetti avtomashinasi ko'rsatib o'tamiz. Daiwa brendida. Motor 1.6 mi aka? 1.8 ha. Bu 2006 yo 2000 2005 ha. Birinchi bu Chiskaresk variantda bu. Kaç seneler bu rakam avtomaşinamızda? Metan. Rulla gidirebilir ki ya. Motor fonu aramıyorum ona mas avtomaşinamızda. Yani ABS'leri bor. Ana. Paysası iki haka? Paysası oltu mu? Ha. Diskele euro. Eşikle şunka böge. Bana lukları bırakan. Eşikle kinopka. Çol ki gizilgen, karopka avtomat, avtomaşinamız da bana. Yoluk görünüşünü körsatıp öttük diye bilemiz. Akan, numara nol bırakan şehirden bir tadın bu korudan. Metan gaz balon zapaska. Ha. Ne makul te? Kraskas kanay mı lan ke? Orka kirelo ga. Şoför tara orka kirelo ha? Ha. Yurga ne işte mı lan ke? Yitti yarım kuruk. Yitti yarım kuruk mu? Bina yurk koyup da. Ha. Ha. Bunu pulu neç pulu olmaz aka? 6000 kelishamiz ha? 6000 kelishamiz. Telefon numarasını ayting. 99'lik 124 23 21 23 21. Mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar kimga ma'qul bo'lsa, yili 2005. Mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar mana. Lacetti kerak bo'lsa.